بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imom Buxoriy hazratlari o'zining kitoblarida Abu Hurayra roziyallohu anhudan bir voqeani bayon qiladilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadilarki, meni Rasulim alayhi salatu vassalam bir kuni odamlardan yig'ilgan zakot sadaqalarni qo'riqlashlikka vakil qilib qo'ydilar, dedilar. Aytadilarki, birinchi kecha mana shu xizmatda turibman, deydilar. O'sha mollarni qo'riqlab turibman. Birdan kechqurun o'g'ri kelib qoldi. O'g'irlik qilayotgan paytida uni ushlab oldim, deydilar. Uni mahkam qo'ldan ushlab, "Sen o'g'irlik qilyapsan, seni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga olib boraman", degan edim. Haligi o'g'ri yig'lab turib, "Menga rahming kelsin, meni oilam bor, bola chaqam bor, ular och, ular qiynalyapti, shuning uchun majburlik bilan shu ishni qildim, meni kechir, qaytib qilmayman", degan edi. Unga rahmim kelib, uni qo'yib yubordim, deydilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu nihoyatda odamlarga mehribon bo'lgan. Ertalab bomdod namozini o'qib chiqayotganlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam Abu Hurayra roziyallohu anhuga yo'liqib turib, "Ya Abu Hurayra", dedilar, "kechqurungi ushlagan asiringizni, o'g'rini nima qildingiz?" dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu hayron bo'ldilar. Olloh bildirganligini bildilarda, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, u yig'ladi, uzr so'radi, uni bola chaqasi bor ekan, bolalari och ekan, shuning uchun rahm qilib qo'yib yubordim", dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Hurayra roziyallohu anhuga qarab, "Abu Hurayra, u yolg'onchi, u yana keladi", dedilar. "Man ikkinchi kuni endi kelsa ushlayman deb uxlamasdan o'tirdim", deydilar Abu Hurayra roziyallohu anhu. Kechqurun yana haligi o'g'ri keldi. Chiqib mahkam qo'ldan ushladim. Bugun nima qilib bo'lsa ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzurlariga olib boraman deb turuvdim. "Men ilojsizlikdan qildim, rahming kelsin, bir qancha och bolalarim bor", deb yig'lab turib oldi. Abu Hurayra roziyallohu anhuni yana rahmlari keldi. "Bo'pti", deb qo'yib yubordilar. Ertalab yana payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam, "Ya Abu Hurayra", dedilar, "kechqurungi ushlagan asirni nima qilding?" dedilar. "Qo'yib yubordim, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, yig'ladida uzr so'radi, bola chaqasi ochligini aytdi", deyodilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Hurayraga qarab, "U yana keladi, u yolg'onchi", dedi. Uchinchi kuni yana haligi o'g'irlikka keldi. Abu Hurayra roziyallohu anhu chiqib qo'lidan mahkam ushlab oldilarda, "Seni endi Rasulimiz alayhissalotu vassalamni oldiga olib boraman", dedi. O'g'ri bildiki, qutulishni iloji yo'q. Shunda Abu Hurayra roziyallohu anhuga qarab, "Men senga bir narsa o'rgataman, senga o'sha ilmdan Alloh taolo manfaat beradi, agar qo'yib yuborsang, shuni o'rgataman", dedi. Abu Hurayra roziyallohu anhu ilmga tashna zot edilar. Hali o'g'riga qarab, "Nima o'rgatasan?" dedi. Shunda o'g'ri, "Kim kechqurun to'shagiga yotayotganda Oyatal Kursiy, Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyumni boshidan oxirigacha shu oyatni o'qisa, Alloh tomonidan unga bir qo'riqchi qo'yiladi, tong otguncha unga shayton yaqinlasha olmaydi", dedi. Bu gapni eshitib, Abu Hurayra roziyallohu anhu qo'yib yubordilar. Ertalab payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam, "Ya Abu Hurayra, nima bo'ldi asiringiz?" deyodi. "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, u o'g'ri yana keldi. U ammo menga bir ilm o'rgatdi, menga Alloh manfaat beradigan, shuning uchun uni qo'yib yubordim", dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom, "Nima o'rgatdi?" deyodilar. "U aytdiki, kim kechqurun yotishdan oldin Oyatal Kursini oxirigacha o'qib yotsa, Olloh unga bir qo'riqchini yuborar ekan, o'sha qo'riqchi uni to'sib turar ekan, unga hech qachon shayton ertalabgacha kela olmas ekan, deb o'rgatdi", deyodilar. Payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, "U dunyodagi eng yolg'onchi bo'lsa ham mana shu gapni to'g'ri gapiribdi", dedilarda, "Ya Abu Hurayra, bilasizmi, u kim edi?" dedi. "Yo, bilmayman, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam", deyodilar. "U shayton edi", dedilar. Qarangki, shayton vasvasa qilib kelgan, lekin o'zi yolg'onchi, kazzob. Agar uni gapini hozir payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam u dunyodagi eng yolg'onchi bo'lsa ham mana shu gapni rost demaganda, biz buni tasdiqlamas edik. Rasulimiz alayhissalotu vassalam uni yolg'onchiligini aytib turib, ammo u mana shu gapni to'g'ri gapiribdi deb qo'ydilar. Chunki shayton o'zini nimadan qo'rqishini aytib qo'ydi. Shuning uchun, azizlar, har kuni tunda yotishdan oldin ham ko'proq Oyatal Kursini o'qishligimiz kerak. Oyatal Kursi bu surai Baqarodagi 255-oyat hisoblanadi. Ya'ni Alloh azza va jalla aytyaptiki, Ollohdan o'zga hech qanday iloh yo'q. Faqat uning o'zi bordir. U tirik va abadiy turuvchidir. Uni mudroq ham, uyqu ham olmaydi. Samovotu yerdagi bor narsalar unikidir. Huzurida hech kim uni iznisiz. Qo'llay olmaydi, shafoat qila olmaydi. U ularni oldilaridagi va ortlaridagi bor narsani biladi va ular uning ilmidan faqat o'zi istagan narsalarnigina biladilar. Uning kursisi osmonlar va yerni o'zida sig'dira olur. Ikkisini himoyatida saqlab turish unga og'ir kelmaydi. U eng yuksak va buyukdir. Mana shu, azizlar, Oyatal Kursi bo'ladi. Allomi Ibn Kasir o'z tafsirida bittagina mana shu "Ollohdan o'zga hech qanday iloh yo'qdir, faqat uni o'zi bordir" deganiga 10 ta mustaqil ma'no bergan. Haqiqatda bu yerda buyuk bir ma'no bor. Allohu la ilaha illahu al hayyul qayyum, ya'ni doimo tirik bo'lgan, doimo qoyim bo'lgan Ollohdan o'zga iloh yo'q. Bu Alloh azza va jallani bizga ta'limidir. Islom dinini keltirgan shioridir. Musulmonlar e'tiqodining asosidir. Tavhidning asl ma'nosi ham shudir. Ibodat qilinadigan, sig'iniladigan, hojatlarni so'raladigan, hojatlarni esa ravo qiladigan, rizq beradigan, kenglik u nochorlikda dargohiga bosh urilib so'raydigan zot mana shu Olloh ekanligi o'rgatiladi. U tirik va abadiy turuvchidir. Haqiqatda ham tiriklik Ollohni o'ziga xos, mosdir, azizlar. Mana shu kalimalarni o'qiyotganingizda abadiy turadigan, doimo tirik bo'lgan Robbimiz borligini, bu dunyoda ham, u dunyoda ham qo'llab quvvatlashini hayolingizga keltirib o'qiydigan bo'lsangiz, bu oyati karimani naqadar ulug' ekanligiga yana bir marta amin bo'lasiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytadilarki, kim har farz namozidan so'ng Oyatal Kursini o'qisa, jannatga kirishidan uni faqat o'lim to'xtatib turadi, o'lim to'sadi deganlar. Nasoiy rivoyat. Qarang, agar har farz namozidan keyin biz Oyatal Kursini o'qiydigan bo'lsak, bizni jannatga kirishlikdan faqat o'lim to'sib turar ekan, ya'ni hayot bo'lib turganligimiz uchungina jannatga kira olmaymiz ekan degan gap chiqyapti. Shunday ekan, mana shu oyatni ko'proq o'qishimiz kerak. Bu bizni jinu shaytondan saqlanishligimizga ham, uyimizda baraka bo'lishlikka ham sabab bo'ladi. Xonadonlaringizda, farzandlaringizda yotishlaridan, uyqusidan oldin ham, turganda ham ushbu Oyatal Kursini o'qib, ularga dam solib, ularni haqqiga duo qilib borsangiz, inshaalloh ular shaytonning vasvasasidan xoli bo'ladilar.